Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Mohinur To'rabayeva. Yoshlar daftariga kiritilgan bemor yoshlarga davolanish xarajatlarini qoplab berish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida Yoshlar ishlari agentligi axborot xizmati rahbari Nodir Abduqodirov intervyusi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yoshlar muammolarini o'rganish va hal etish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan yoshlar daftarini yuritish orqali yoshlar muammolarini tizimli ravishda hal etish va ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Ushbu nizomga ko'ra yoshlar daftariga kiritilgan bemor yoshlarga davolanish xarajatlari uchun subsidiya ajratishning tartibi belgilab berilgan. Demak, bunga ko'ra yoshlar daftariga kiritilgan bemor yoshlarga yoshlar yetakchisining ijobiy tavsiyasi asosida mamlakatda yoki xorijiy davlatlarda davolanish bilan bog'liq xarajatlarni qoplash uchun BHMning 50 baravaridan oshmagan miqdorda, ya'ni bugungi kunga kelib 15 million so'mgacha yoshlar daftari jamg'armasi mablag'lari hisobidan subsidiya ajratilishi belgilangan. Arizalar qanday tartibda qabul qilinadi? Yoshlar daftari .uz platformasi orqali bevosita fuqaroning o'zi yoki 1093 call markaziga qo'ng'iroq qilish orqali va mahalladagi yoshlar yetakchisi tomonidan arizalar qabul qilinadi. Bugungi kunda mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Yoshlar ishlari agentligi tomonidan quyidagi ishlar amalga oshirildi. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrida yashovchi ijtimoiy himoyaga muhtoj, shuningdek yoshlar daftariga davolanish yo'nalishida kiritilgan 2148 nafar bemor yoshlar holati tahlil qilib chiqildi hamda ularning eng og'ir va tezkor operatsiya qilinishiga ehtiyoji bo'lgan 214 nafarining jami 214 nafariga 2 milliard 622 million 456 ming 800 so'm miqdorida xarajatlar Yoshlar ishlari agentligining yoshlarga oid davlat siyosatini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan ajratildi. Bunga ko'ra 214 nafar bemor yoshlarning 27 nafari ko'z kasalliklari, 20 nafari buyrak jarrohligi, 11 nafari qon kasalligi, 14 nafari suyak yemirilishi, 34 nafari yurak kasalligi, 16 nafari bosh miya jarrohligi, 17 nafari umurtqa pog'onasi bilan bog'liq va 75 nafari boshqa turdagi kasalligi bilan og'riganlar. Shuningdek, shu vaqtga qadar mazkur imtiyozdan foydalanish maqsadida murojaat qilgan 2678 nafar bemor yoshlarimizga 14.3 milliard so'm miqdorida ko'mak ko'rsatilgan. Hurmatli yurtdoshlar, yuqorida qayd etilgan har bir vazifa yoshlar manfaatidan kelib chiqib Yoshlar ishlari agentligi tomonidan mutasaddi vazirlik va idoralar, hokimliklar, sektor rahbarlari va boshqa insonlar bilan hamkorlikda tizimli va sifatli amalga oshirilishi ta'minlanadi. Ovqatdan zaharlanish mikroblar bilan zararlangan mahsulotlarni iste'mol qilganda yuzaga keladigan jiddiy kasalliklardan biri hisoblanadi. Ushbu kasallikka chalinmaslik uchun joylarda maxsus o'quv mashqlar o'tkazilmoqda. Mavzuni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani misolida davom qildiramiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani hokimining 2022 yil 27 yanvardagi aholi va hududlarni tabiiy hamda texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish to'g'risidagi 10-chi sonli buyrug'i Qoraqalpog'iston Respublikasi favqulodda vaziyatlar boshqarmasining tegishli ko'rsatmasiga asosan kuni kecha To'rtko'l tumanida ovqatdan ommaviy zaharlanishlar, botulizm kasalligini oldini olishda favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday vaziyatlarda harakat qilish davlat tizimiga tegishli xizmatlarning hamkorligida harakat mavzusidagi ko'rgazmali maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. To'rtko'l tumanida favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimlari tomonidan ovqatdan ommaviy zaharlanish, botulizm mavzusida o'quv taktik mashg'uloti o'tkazildi. O'quv taktik mashg'uloti 3 qismdan iborat bo'lib, birinchi qism Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti to'rtko'l fakulteti talaba va o'qituvchilari hamda yirik miqyosdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan foydalanuvchi kompaniyalar tomonidan seminar qismi o'tkazildi. Ikkinchi qism amaliy qismida shartli ravishda To'rtko'l tumanida joylashgan Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti To'rtko'l fakulteti talabasida botulizm, ya'ni ovqatdan zaharlanish kasalligi aniqlanganda sanitariya epidemiologiya va osoyishtaligini saqlash xizmati hamda tez tibbiy yordam xizmatlarining o'z xizmat vazifasini ko'rsatib berdi va uchinchi qismi barcha favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimlarining saf ko'rigi bo'lib o'tdi.
Unda so'zga chiqqanlar tomonidan yig'ilganlarga ovqatdan zaharlanish, oziq-ovqat mahsulotlari yoki ichimliklar bilan oshqozon ichak tizimiga zararli moddalarning tushishi oqibatida ichki organlar faoliyatining buzilishi, agressiv kimyoviy moddalar yoki bakteriyalar saqlovchi mahsulotni iste'mol qilingandan so'ng toksinlar sekin-asta qon tomirlariga so'rilib, intoksikatsiya alomatlarini namoyish etishi va botulizm kasalligi haqida bir qator ma'lumotlar aytib o'tildi. Bu xavfli kasallik, yuqumli kasallik bo'lgan botulizm kasalligi haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Botulizm kasalligi bu ovqat toksiki infeksiyalar guruhiga kiradigan kasallik bo'lib hisoblanadi. Kasallik yuzaga kelish uchun shu qo'zg'atuvchi odam organizmiga tushish kerak. Odam organizmi bu qo'zg'atuvchisi qanday holatlarda tushadi? Og'iz orqali, yani fekalar yo'l bilan tushishi mumkin, jarohat orqali tushishi mumkin. Shundan so'ng ko'rgazmaning maxsus taktik o'quv mashg'ulotida ishtirokchilar tomonidan maxsus sahna ko'rinishi ham namoyish qilindi. Unda konservalangan mahsulotni iste'mol qilgan shaxs botulizm kasalligiga o'zi bilmagan holda va e'tiborsizligi sabab chalinadi. Zudlik bilan hamrohi tez tibbiy yordam xizmatining ishonch telefoniga qo'ng'iroq qiladi. Shifokorlar esa voqea joyiga zudlik bilan yetib kelishadi. Bemorga birinchi tibbiy yordam xizmati ko'rsatiladi va kasallikka chalingan shaxs shifoxonaga, bemor iste'mol qilgan mahsulot esa tekshirish uchun laboratoriyaga olib ketiladi. Darhaqiqat, ovqatdan zaharlanishni zudlik bilan davolashga kirishish lozim. Aks holda e'tiborsiz qoldirilgan mazkur holat o'ta jiddiy asoratlarga olib kelishi mumkin. Muhinur Turabayeva, Fayzulla Allabergenov, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan tayyorlandi. Navbatdagi lavhamiz orqali 2022-2023 yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish ish rejasi to'g'risida Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Beruniy tuman gaz ta'minoti bo'limining ma'lumoti bilan tanishasiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida bugungi kunda jami 35,757 ta xonadonlar 100% tabiiy gaz hamda suyultirilgan gaz bilan ta'minlangan bo'lib, shundan 15,715 ta xonadon 42,9% tabiiy gaz bilan ta'minlangan. 20,042 ta xonadon 57,1% suyultirilgan gaz bilan ta'minlangan. Hamda tuman bo'yicha jami 239 ta ulgurchi iste'molchilar tabiiy gazdan foydalanmoqda. Aholi xonadonlarni tabiiy gaz bilan ta'minlab turgan jami 505,6 km bo'lib, shundan yuqori bosimli 30,9 km, o'rta bosim 182,1 km, past bosimli 292,6 km'ni tashkil qilmoqda. Qoraqalpog'iston gaz ta'minoti filiali Beruniy tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 2022-2023 yillar kuz-qish mavsumida tayyorgarlik ishlari ko'rilgan bo'lib, bizning rejamizga kirgizilgan Amir Temur mahalla Yangi hayot ko'chasida ya'ni 360 metr bo'lgan yer osti o'rta bosim gaz quvuri rekonstruksiya ishlari bajarildi. Aholi qaradorlardan iltimosimiz shuki, hozir kunda qish mavsumi boshlangandan keyin hamma uyini isitish, qizdirish bilan avvora bo'ladi. Shuning uchun sizlardan iltimos, gaz priborlarini yoqqaningizda e'tiborli bo'ling. Is gazdan zaharlanishning oldini olish uchun kraniklarni ilib qo'yish kerak foydalanmagan vaqtda. Morlarni tozalash kerak. Shuningdek, gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 2022-2023 yillar kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha 36 km gaz quvurlarini mukammal ta'mirlash ishlari belgilangan muddatda yakunlandi. 315 ta gaz taqsimlash qurilmalari 100% texnik ko'rikdan o'tkazilib, 42,6 km gaz quvurlari havo bosimi ostida 102,1% zichlikda sinaldi hamda tozalandi. 49,6 km yer osti gaz quvurlari 101,2% variotik asbob yordamida tekshirilgan bo'lsa, 6 km har xil diametrdagi gaz quvurlari bo'yoqlandi. Gaz xizmatlari idorasi rahmat. Oymay 30-35 kundan bolalarni uyma-uy tarqatib yuribdi. Rahmat. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 24-sentyabrdagi tabiiy gaz hisobini avtomatlashtirilgan tizimga o'tkazish haqidagi PQ 4840 sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida bugungi kunda Beruniy tumanidagi 14,058 ta xonadondan 13,910 xonadonga 99,1% zamonaviy elektron gaz hisoblagich o'rnatilgan bo'lib, qolgan gaz hisoblagichlarni o'rnatish ishlari tez kunlarda yakunlanadi. Xorazm viloyati Xiva tumanida sayyor sud majlisi o'tkazildi.
Jinoyat ishlari bo'yicha Xiva tuman sudi raisi Atamuratov Dilmurod Xaytbayevich raisligida Xiva tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida turib, jazo o'tayotgan 11 nafar nazorat ostidagi shaxslar ishtirokida jinoyat ishlari bo'yicha Xiva tuman sudi bilan hamkorlikda sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. Sud majlisida Xiva tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhida jazo o'tayotgan 11 nafar nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. 9 nafar shaxslar qilmishlaridan chin ko'ngildan pushaymon bo'lganliklari, qat'iy tuzalish yo'liga kirganliklari, jazoni o'tash tartib qoidalariga to'liq rioya qilganliklari, mehnatga halol munosabatda bo'lganliklari uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Ammo qilgan jinoyatidan to'g'ri xulosa chiqarmasdan jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlab kelayotganligi sababli 2 nafar shaxslarga tayinlangan jazo turlari og'ir turdagi jazo almashtirildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani bolalar musiqa va san'at maktabi binosida Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi va Qoraqalpog'iston Respublikasi ma'muriy sudining raislari tomonidan sayyor qabul o'tkazildi. Unda quyidagi masalalar ko'rib chiqildi. To'rtko'l tumani Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'inida yashovchi Abdurasul Sadraddinov o'ziga tegishli bo'lgan yer maydonini kadastr agentligi tomonidan qayta xatlov o'tkazilgan paytda yer maydonining bir qismi qo'shnisiga tegishli deb belgilanganligidan norozi bo'lib murojaat qildi. Sayyor qabul davomida fuqaroga tegishli tashkilot vakillari tomonidan huquqiy tushuntirish berildi. To'rtko'l rayonida joylashgan bolalar ham musiqa ko'rkumini maktabida Qoraqalpog'iston Respublikasi sudining o'rinbosarlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi hokimlik sudining boshliqlari, sonra sudyalar, ambassador tarafi organlarining qatnashida shu aymoqda shu to'rtko'l yig'inida jasovchi uzoq aymoqlarda jasovchi xalq bilan uchrashuv savdolashuvlari bo'lib o'tdi. To'rtko'l rayonining uzoq aymoqlarida joylashgan xalq bilan uchrashuv davomida shu xalq tarafining o'zining qiynab kelgan huquqiy masalalar bo'yicha so'rovlarni tiyishli unamli javoblarni oldi. Shuningdek, Yo'ldoshboy Baranbayev uy-joy kommunal xizmati agentligi xodimlarining ish faoliyatidan norozi bo'lib murojaat qildi. Fuqaroga jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudiga ariza bilan murojaat etish huquqi tushuntirildi. Shundan so'ng To'rtko'l tumani Kazakiston ko'chasi 27 uyda istiqomat qiluvchi Nabijon Hasanov jinoyat ishlari bo'yicha Amudaryo tuman sudi qaroridan norozi bo'lib murojaat qildi va fuqaroga huquqiy tushuntirish berildi. Darhaqiqat, inson shani, qadr-qimmati ulug'langan yurtda har bir fuqaroning murojaati bee'tibor qolmaydi. Tashkil etib kelinayotgan sayyor qabullar esa ushbu haqiqatning amaldagi ifodasidir. Muhinur To'rabay va Azizbek Rajabbayev, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining tegishli bayonot talablariga muvofiq 2022 yilning 15-noyabridan 15-dekabrgacha yurtimizda yong'in xavfsizligi oyligi o'tkazilmoqda. Mavzuni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani misolida davom qildiramiz. Kuni kecha Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida yong'in xavfsizligi oyligi munosabati bilan tadbir bo'lib o'tdi. Unda tegishli tashkilot xodimlari o'quvchilarga gugurt o'yinchoq emasligi, buni doimo yodda tutish kerakligi, yong'in sodir bo'lib qolsa maktabdan tez chiqishga xalaqit bermasligi uchun zinapoyalar, balkon ortiqcha buyumlardan xoli bo'lish kerakligi, yengil alangalanuvchan suyuqliklarni maktabda saqlash juda xavfli ekanligi, maktabda o't o'chirgich hamda telefon oldida avariya xizmatlari telefon raqamlari ko'rsatilgan qo'llanma osiqlik turishi lozimligi haqida tushunchalar berib o'tishdi. Kranikka turishadi. Uch yil faqat suv ergish bo'ladi. Mana mashina yozdiriladi. Yaqinda yuboriladi rukava. Shvangilisdagi ustida mashinasi rukava bo'ladi. Mana o'ylaysan, masalan, uchakni ustidan olib kelajaksan, birisidan tortib ketasan, ulanadi bunga. Pastki joyni ichini uch tarafa bir nadan shundan so'ng o'quvchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mas'ul vakillar tomonidan to'laqonli javoblar olishdi. Umumta'lim maktablarida o'tkazilayotgan ushbu tadbirlar yong'in bilan bog'liq baxtsiz hodisalarning oldini olishda muhim ahamiyatga ega. Muhinur To'rabay va Fayzulla Allabergenov, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan tayyorlandi.
Qoraqalpog'iston Respublikası Beruniy tumanida prokuror va yoshlar bog'ida ko'cha tekish ishlari amalga oshirildi. Mavzuni navbatdagi lavha orqali davom qildiramiz. Respublikamizning barcha hududlarda 20-oktyabrdan 1-dekabrgacha dolzarb 40 kunlik davomida ko'chat ekish ishlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasining 7-chi yo'nalishidan joy olgan ushbu loyihaning maqsadi iqlim o'zgarishi va ekologiya muammolariga qarshi kurashishdir. Jahon tajribasi tan olgan mazkur umummilliy loyiha xalqni bir joyda, bir g'oya ostida birlashtirganligi bilan ahamiyatli hisoblanadi. Beruniy tumanida joriy yil 4500 tup mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilishi belgilangan. Yer va iqlim sharoitiga to'g'ri keladigan, yozning issiq paytlariga chidamli va qishning sovuq kunlariga moslashgan manzarali daraxtlar ekishda ko'p yillik tajribaga ega bog'bonlar bilan maslahatlashib, ish ko'rilayotganini alohida ta'kidlab o'tish joiz. Beruniy tumanida yaratilayotgan prokuror va yoshlar bog'ining ham o'ziga yarasha ma'no-mazmuni mavjud. 20 yillik mevali daraxtlar ekilgan bog'ning yon atrofi yanada obodonlashtirilib, yangidan meva va gul ko'chatlari ekish ishlari tuman yoshlar ishlari agentligi hamda mahallaning yoshlar yetakchilari tomonidan boshlab yuborildi. Ko'chat ekish ishlarida bosh-qosh bo'layotgan tuman prokurori Muzaffar Atajonov bog'ning yanada yashillik kasb etishiga o'z hissasini qo'shmoqda. Ushbu bog'da aholi va yoshlar dam olishlari, oilaviy hordiq chiqarishlari uchun alohida joylar tashkil qilinishi ko'zda tutilgan. Hozirda bu joyda obodonlashtirish ishlari davom etmoqda. Ma'lumki, davlatimizda insonparvarlik aqidalari ustuvor bo'lganligi uchun ham bugungi kunda ko'pchilik jinoyat sodir qilgan shaxslar jazoni ijro etish joylaridan muddatidan ilgari shartli ravishda yoki jazosi yengilrog'i bilan almashtirilib, jazoni ijro etish joylaridan ozod qilinib, emin erkin o'z oilasi bag'riga qaytib kelib, sud tomonidan tayinlangan jazoning qolgan qismini probatsiya xizmatida o'tab kelmoqdalar. Jazo muqarrarligini ta'minlash mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik hissini uyg'otish borasida jinoyat ishlar bo'yicha Xorazm viloyati Gurlan tumani sudi tomonidan kuni kecha tumandagi 9-chi son bolalar musiqa va san'at maktabi binosida sayyor sud yig'ilishi o'tkazildi. Sud jarayonida Gurlan tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida turib mehnatga halol munosabatda bo'lgan, sud tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgan, o'zining xulqini ijobiy tomonga o'zgartirgan 6 nafar nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan birmuncha yengilroq jazo qo'llanilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-chi moddasiga asosan ular tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindilar. O'tkazilgan ushbu sudda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-chi moddasiga asosan 6 nafar shaxslarning jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilinganligi davlatimizda insonparvarlik aqidalari hamda qonun ustuvorligining yana bir isboti bo'ldi. O'tkazilayotgan ushbu sudlar mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik, insonga, mehnatga, ijtimoiy turmush qoidalari va an'analariga hurmat munosabatini shakllantirish tizimini takomillashtirishda o'zining ijobiy samarasini beradi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida kelgusi yil hosili uchun kuzgi shudgorlash ishlarini vaqtida tashkil qilish bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Seminarda tuman hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari, agroinspeksiyaning Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i, soha mas'ullari hamda tegishli barcha qishloq xo'jaligi korxonalari hamda fermer xo'jaliklari raislari ishtirok qilishdi. Shuningdek, seminarda 2023 yil hosili uchun kuzgi shudgorlash, erta ekilgan bug'doylarni oziqlantirish, g'alla maydonlariga xandaklar qazilishi va ularni o'z vaqtida mahalliy o'g'itlar bilan to'ldirilishi, sharbat usulida sug'orish hamda kelgusi yil hosilini yetishtirishda qo'l qanot bo'lib kelayotgan qishloq xo'jaligi texnikalarini ustaxonalarda ta'mirlanishi borasida ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Shuningdek, qishloq xo'jaligi texnikalarini o'z muddatida zarur ehtiyot qismlari bilan ta'mirlash va mablag'larning hisob-kitoblari ishlab chiqarilganligi, ishchi va mexanizatorlarga issiq ovqat hamda boshqa qulay sharoitlarni yaratish masalalari ko'rib chiqildi. Seminar davomida yerlarni lazerli tekislash, kuzgi shudgorlash, g'allani yomg'irlatib sug'orish, ariq zovurlarini tozalash, dala madaniyati, dala maydonlari chekkalariga mevali va manzarali daraxtlar ekish ishlari ham olib borildi. Seminar yakunida yashil makon umummilliy harakati doirasida ko'chatlar ekildi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.